Ke qizim. Qizlar, yaxshimisizlar? Oyi, men bunaqa stilda kiyinmayman-ku. Nima? Man sani stilingda kiyindimmi? Endi mani stilimda kiyinasan. Ko'p gapirma. Qudalarni oldida mani sharmanda qilma. Yur. Qizlar, voy qizim, bu ranglar senga rosa yarashadi. Voy, orzu havasli mana. Voy, mana buni qaranglar turishini, qattasan bu yoqqa ki. Qara, oldimga tush. Voy, xomrayma. Ering bir kunda haydab boradi. Yur. Xursand bo'lsangchi. Voy, rahmat. Qo'ling cho'zurma, to'ygacha ozishing kerak. Singlim, ana pushti ko'ynagingiz nech pul? 10 million so'm. 10 million? Qizim, tur o'rningdan, san jinsiyda uzataman, ket tur. O'tiring, o'tiring, mani. Yo'q, yo'q, давление m oshib ketyapti man, давление m, давление m oshib Hozir ketyapti. ko'ylaklarimizni chegirmada 30% dan 70% gacha xarid qilsangiz bo'ladi. Voy, shunaqa demaysizmi, singlim? Voy, qo'rqitib yubordingiz. A, tur, kiyib ko'r o'shani. Qani? Voy qizim, buncha chiroyli. Voy, sani ne umidlarda, ne orzu havaslarda katta qilyapman, qizim. Manga yoqdi. Judayam. Yetchi, o'zim ham bitta kiyib ko'ray. Shokolad. Voy, bu rangi ham yarashdi. E, 70 foizda bo'lsa, qizim, bunisini ham olamiz. Buni challarda kiyasan. Ko'z tegmasin. Baxtli bo'l, qizim. Yoqdimi? Qizlarjonlar, xuddi shu ko'ylakning rangidan yana bitta ko'ylak tikib berasizlar. Salomga Shahloxonni rosa niyat qilganman. Kelib qizimni salomlarini o'tkazsin. Malikam mani. Yo'q, yo'q. Bu ko'ylaklarda endi qizim Malika emas, Malika Budur bo'ldi.